mumkin. Endi navbat Nexia 3 ga obzor qilish navbati. Hop, nima deymiz? Oldidan boshlaymiz. Birinchi dizaynni ko'raylik, keyin texnik jihatlarini ham aytib o'taman. Bu 4-chi pozitsiya avtomat korobkani obzor qilyapman. Mana bu aylanasiga nikl qilingan, o'rta setka ochiq, o'rtada Chevrolet brendi bor va pastda nomer qo'yiladi, pastda yana setka. Aylanasiga bu ham shunday nikl aylantirib chiqilgan. Hop, farasiga keladigan bo'lsak, balizni va pavarochik pastda tumanka va har doim yonib turadigan sveti farasi o'talganda albatta kunduz ham yonib turadi. Endi kapoti, kapotiga shakl berilgan, shamol kesadigan qilib, mana bu tarafida ham bor shunaqa. Bu mashina Nexia 3, Nexia 2 bilan Nexia 1 ga umuman o'xshashlik jihati juda ham kam. Ulardan ko'ra anchagina ixcham, bo'yiga ham, eniga ham ixchamlashtirilgan. Xo'p, mana boshlarni qaraymiz. Baloni, diska balon. 15lik diska balon qo'yilgan. Chevrolet diska. Pavarotchik. Mana bu. Oynasi, bakovoy oyna. Boshdan qaraydigan bo'lsak, tekis qilingan. Unchalik ko'p narsa shakl boshqa narsa qilinmagan. Aniq qisargina bo'tib chiqqan narsa bor ekan, bilinmaydi ham. Keyin mana aniq qisargina chiqqan. Mashinga unchalik ham bilinmaydi. Mana bu qoshlari ham sal bo'tib chiqilgan, bo'tib berilgan narsa, lekin oq rangli mashina uncha bilinmadi ekan bir qarashda. Ruchkalari mana shu ruchka zo'r, ancha qulay mashina o'chib o'pishga. Benzin bak, benzin baki 45 litr benzin ketar ekan maksimalni. Yoqilg'i yishi shaharni ichiga 9 litr, yo shaharni ichiga 7 litr, shahardan tashqariga adashib ketdim. Chiqib shaharni ichiga 9 litr, shahardan tashqariga 7 litr yer ekan benzinni. Mana tagida bitta gulishturi bor. Nexia LTZ avtomat korobka o'zining brendi. Farani ham qarang, orqada nima bor? Orqadan fara bilan mana bu birlashtirib o'rilgan. Kelganda mana bu orqa bagaj nimasi bilan bir xil bo'lib, mana bu bunisi ham qo'shilib ketgan. Bu ham bir chiroyli ko'rinyapti mashinga. Bu mashina qarang, bunaqasiga ham qisqargan, keyin bunaqasiga ham oldidan ham orqadan ham qisqargan. Ixcham, tashqaridan ko'rganda ancha ixcham mashina, lekin ichkarisini ko'ramiz qanaqa ekan. Endi kengligi, stop, orqa stop, bagaj, bagajni buni ochamiz. Mana ochdik. Bagaj normaldi. Orqa bagaj. Bemalol gaz qo'ysa ham yana ozroq joyi ketadi, joy qoladi. Zapaska balon joyida turibdi. Ukluchlari, damkrat bor. Tushiramiz. Ortiqcha narsa yo'qda. Keyin orqa sidenalar yotqizsa bo'ladimi? Yotadi mana. Endi asta salonga kirsak bo'lar. Bismillahirrohmanirrohim. Eshikni ichki tomoni chiroyli dizayn berilgan. Mana plastmas, lekin yumshoqroq plastmas. Keyin mana bunaqa dizayn qilingan. Yaltiroq. Kelganda mana bu eshik ochqichga birlashib ketgan. Bunisi seri rang materialdan qilingan, kojamas lekin. Lekin plastmas emas.
material qilingan qandaydir. Keyin mana bu ishlagichlari Captiva ga o'xshatib qilingan. Yarashgan mashinaga. Keyin joy narsa solishga kolonka bor. Keyin mana orqa bagajni ochadigan tugmasi. Keyin mana oyna ko'targichlar. Bu oyna ko'targichni zamoga ochib keyin salonga keladigan bo'lsak salon materiali oddiy material qilingan koja emas, havo o'tadigan materialdan qilingan. Legrovkalari bor, ko'tarib turadigan. Bu avtomat korobka 2 bedallik. Keyin kiraylikchi. Keyin torpeda. Torpeda mana shu ko'rib turganlaringdek mana hamma biladi nimaligini. Yo'q qo'yamiz. Tablosi ham yaxshi. Tahometr, spidometr va benzin ko'rsatkichi va mana bu suv ko'rsatkichi bo'lsa kerak. Keyin mana bu naqasi bor, bemyonadi ko'rsatib turadi. Keyin mana avaratchiklar hozir ishlamayapti. O'chiqqan mashina. Yo'ldan biladi. Keyin mana bu yerda soat ko'rsatib turadi, soat chiqib turadi. Keyin rulga keladigan bo'lsak, rul. Yaxshi, qulay. Endi o'tirib olsam, yaxshi. Qulay joylashdim. Signal chaladi. Mana shu narsasi lekincha yoqmadi menga. Har qanday vaziyat bo'ladi-da, o'sha qidirib turibmi bosish kerakmi, o'rtaga bo'lsa yaxshi emasmi-da. Meni bilmadim. Mana bu audio sistemani boshqaradi. Baland past muzikalar o'tkazish bilan. Bu yaxshi narsa, yaxshi qilingan bu. Demak, audio sistema, magnitofon, aux yo'li bor. Keyin fleshka joyi ham bor edi, qayergadir. Keyin kondisioner, ventilyator, pechka, mana avarinni knopkasi, mana sigaret yoqadigan. Kinchasi avtomat korobka, eshak. Okey. Qo'l tormiz. Keyin stakan qo'yadigan orqa tarafda, old tarafda ham joy bor mana. Airbag bor, albatta mana bu yoqdan bu tarafda ham bor. Keyin bardachokni ko'ramiz. Ichi normalmi? Keyin passajer joyi old eshigi ham dizayn normal. Faqat bu knopka bor, oynani ochib ko'taradigan. Qolgani bir xil. Salonda bitta svet bor, salonda yoritadigan. Elementlar joyida ortiqcha narsa yo'q. Keyin mana bu mashinada bir narsa, ikkita minusi bor, Nexi 3 ta. Lekin saloni keng ekan, bemalol o'tiribman. Nexia 3 ta ikkita minusi, bittasi bu bunda emas, avtomat korobkada emas, mexanikada. Skorostga tushishi qiyin, qattiq. Ikkinchisi narx qimmat. Kim qo'shilmaydi shu gapimga? Kommentariyaga yozinglar, qo'shilmaydiganlar va sababini ham. Xo'p, orqa eshigini ichki tarafi ham chiroyli qilingan, xuddi oldidagidek qilingan. Ishlagichlari yaxshi. Sidena joyida chiqishlik ortiqcha narsa yo'q orqada. Mana oddiy Nexia'ning o'zi. Xo'sh, mana shu men ko'rsatmoqchi bo'lgan narsa shu 1.5 motor. 1.5 motor tezligi 11 soniyada 100 ga chiqar ekan. 11-12 soniyada 100 ga chiqar ekan. Mana shu yoqqan bo'lsa yoqdi, yoqmagan bo'lsa yoqmadi deb aytasizlar endi. Endi bu boshlanishi bu videolarni. Asta-asta optim oshib ketaveradi. Yana ma'lumot beradigan bo'lsam, ozgina vaqtim bor ekan. Xo'p. Bu og'irligi bu oldi tortar ekan gazi.
Xo'p, uning maksimal tezligi 178-179 ga tortar ekan. Xo'sh, og'irligi 1 tonna yu 190 kilo og'irligi.